İctimoiy tarmoqlarda Namangan viloyatining Uchqo'rg'on tumanidagi 13-chi maktabida 1-sinf o'quvchilari doskaga chiqarilib, ruhan sindirilayotgani mazmunidagi videolavha tarqatildi. Ushbu holat yuzasidan esa maktab ma'muriyatiga nisbatan tegishli jazo choralari qo'llanildi. O'qituvchi esa ishdan bo'shatildi. Ammo buni qarangki, muxbirimiz Baxtiyor Mamajonov holatni o'rganish uchun demak mana shu maktabga borganida ota-onalar aynan masala bo'yicha maktabga kelishganini ustidan chiqdi. Ular o'qituvchini ishdan haydalmasligini, faoliyatini davom ettirishini so'rashgan va uning bir qator ijobiy fazilatlarini ham hattoki sanab o'tishgan. Voqea qanday tus oldi? Galdagi lavha shu haqda. Uchqo'rg'on tumanidagi O'lja to'pi mahallasida joylashgan 13-chi umumta'lim maktabidagi holat ijtimoiy tarmoq foydalanuvchilari orasida turli munozaralarga sabab bo'ldi. Maktabning boshlang'ich sinf o'qituvchisi Shahnoza Madrahimova 1-B sinfga rahbarlik qiladi. O'qish dars paytida sinfdagi 6 nafar o'quvchini uy vazifasini tayyorlamagani va daftarlari uyda qolib ketgani uchun doska oldiga chiqarib, qolgan o'quvchilarga uyat deb gapirtirib, izza qiladi. Bu jarayonlarni o'zi qo'l telefoniga olib, o'quvchilarning ota-onalariga yuboradi. Kimdir uni ijtimoiy tarmoqlarga tashlaydi. Mana shu sinfimda o'zimiz ota-onalar bilan shaxsiy guruh ochib olgandik. Mana shu maqsadda bolalarning kamchiligi, dars bajarmayotgan, uy vazifalari bajarilmayotgan qanaqa kamchiligi bo'lsa, ota-onalar bilan muhokama qilib turardik. Mana shu videoni haqiqatan ham o'zim olganman va mana shu ota-onalarning lichkasiga tashlaganman. Bundan mana shu bolalar xulosa chiqarib olsin, keyingi darslarda o'zlariga xulosa chiqarib olsin degan maqsadda qilganman, lekin yomon niyatda qilmagan. Bu qilgan ishimdan o'zim pushaymonman. Endi qaytib bu holat qaytarilmaydi. 14 yildan beri bolajonlarga saboq berib kelayotgan maktab jamoasi, ota-onalar tomonidan tajribali o'qituvchi sifatida e'tirof etilayotgan ustozning bu harakati albatta noto'g'ri. Har qanday holatda ham ta'limda belgilangan qoidalar, qonun doirasidan chiqishga hech bir o'qituvchining haqqi yo'q. Xo'sh, bu masalada izza qilingan o'quvchilarning ota-onalarining fikri qanday? Karantin paytida ham o'zi uyma-yurib, kelgan kuni ham bo'ldi deb ayana. Pasayib ketmasin deb. Xolisan u hamma kelib, misol shu nimani o'qituvchining nimasi yonini olgan, kelib turibdi, o'zaro eshitib, shu narsaga yig'ilib turibdi. Uzrim, meni qizim yakki tartibda o'qitadi, o'sha Shahnoza. 1-sinfdan 4-sinfgacha o'qitgan. Iloji bo'lsa alim bunday bunday qo'g'irchoqlargacha olib borganda endi. O'shaning uchun men ularga qolishini tarafda. Hozir endi 1-sinfga kirgan ash qizim bor, o'sha. Yana o'sha qo'lida qiz. Ha, ishonmasangiz, chet tilidan hozir uyimga borsangiz aytib beradi. Chet tilidan biladi, ona tilidan, ana rasmchilikdan ham biladi. Mana shuncha uyda rasmlar. Bolani yaxshi o'qitdi. Yaxshi o'qitdi. O'zi aytgan iloji bo'lsa. 2009 yildan zo'r o'qitgancha hozir men sizga o'xshab tekshirib kelganlarga ham taqillatib aytib bergan. Biz hozir bu yerga ota-onalarni hech kim chaqirmagan. O'z xohishimiz bilan keldik o'sha ish bo'yicha. Bir maqsadda yig'ildik. Bizi bolalarimiz endi shu oyaga o'rgandi. Endi boshqa oyaga o'rganishga qiynaladi. Maktabdagi holatni viloyat xalq ta'limi boshqarmasi ishchi guruhi zudlik bilan o'rganib, savobqonlikka yo'l qo'ygan o'qituvchi va mutasaddilarga nisbatan chora ko'rdi. Videolavha bo'yicha viloyat xalq ta'limi boshqarmasining ishchi guruhi kelib o'rganilib, 1-V sinf rahbariga bilan mehnat shartnomasi bekor qilindi. Maktab direktori, ma'naviy ma'rifat ishlari bo'yicha direktor o'rinbosariga Mehnat kodeksining 181 moddasi 1-bandi bilan hayfsan chorasi ko'rildi. Maktabning o'quv ishlari bo'yicha direktor o'rinbosariga qattiq jiddiy ogohlantirish berildi. Viloyat xalq ta'limi boshqarmasi ta'lim tarbiya borasida bunday holatlarni qo'llash umumiy e'tirof etilgan mezonlarga mutlaqo zid deb hisoblaydi va kelgusida bu kabi holatlarga yo'l qo'ymaslik chora tadbirlarini ko'rib boradi. Baxtiyor Mamajonov, Ibrohim Hamdamov, Yoshlar. Ayrim insonlar farzandining erkakliklarini tarbiyalashga urinib, unga nisbatan biroz qattiqqo'llik qilgan o'qituvchilarni qoralab chiquvchi vaziyatlar bugun ko'p uchraydi. Ammo ana shu qattiqqo'llikni bola tarbiyasida muhim pedagogik usul deb hisoblovchi ota-onalar ham borligini ko'ryapmiz. Bu ham balki kerakdir. Xulosa o'zingizdan, dasturimiz esa davom etadi.